Assalomu alaykum aziz do'stlar, yaxshimisizlar, tuzimsizlar? Xo'p, bugun sizlar bilan birgalikda xotiramizni test qilib ko'ramiz. Ya'ni ushbu bo'sh katakchalarga men xayolimga kelgan istalgan raqamni yozib chiqaman va yozib chiqqandan keyin shu yozilgan raqamlarni men eslab qolishga harakat qilamanda, o'zimni xotiram qanaqa darajada ekanligini sizlarga ko'rsatib beraman. Va sizlarga ham tavsiya beraman, shu videoni ko'rib turib, raqam yozilgandan keyin stopga qo'yib turib 5 minut o'zingizga vaqt beringda, qani nechta raqam eslab qola olasiz. Nechta raqam eslab qolsangiz, xotirangiz o'rtachadan qanaqa, kuchlimi, pastmi, bu narsalar men sizlarga oxirida nechta raqam eslab qolishingizga qarab turib, natijasini shuni chiqarib beraman. Xotirangizni bitta test qilib ko'rishingiz mumkin. Ya'ni kuchlimi, kuchsizmi yoki o'rtachami, pastmi, shu narsani bilib olsangiz bo'ladi. Xo'p, keling, birinchi o'rinda men sizlarni xotirani qanaqa turib test qilishni tushuntirib o'tib ketaman. Xo'p. 3 daqiqaga qo'yaman. 3 daqiqa qo'yaman. 3 daqiqa tugaguncha men xayolimga kelgan raqamlarni yozib chiqishga harakat qilaman. Mana ketdi vaqt. Xo'p, boshladik. Ko'rib turganingizdek raqam yozib bo'ldim. Har bitta qatorda 16 ta raqam bor. 7 qator raqam turibdi bu yerda. Hozir sizlar bilan birgalikda shu 5 daqiqaga qo'yamanda, o'zim xotiram qanchalik kuchli yoki kuchsizligini sizlarga bitta ko'rsatib beraman va sizlar ham keyinchalik sizlar raqam eslab qolib turib, xotiranglarni test qilib ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p, demak, tayyor bo'lsanglar, men 5 daqiqaga qo'yamanda raqam eslab qolaman. Bu maxsus quloqchin, shovqin o'tkazmaydigan. Buni taqqanimdan keyin atrofdagi o'sha shovqinlar yo'qoladi. Chalg'ish kamroq bo'ladi. Deyarli raqam eslab qolish yana ham tezlashadi. Xo'p, ko'ramiz qani necha daqiqada raqam eslab qola olaman. Demak, tayyor bo'lsanglar, boshladik. Hop. Hop, ko'rib turganingizdek 5 daqiqa tugadi. Xudo xolasa. Taxminan 5 daqiqada 80 ta raqam eslab qoldim. Bemalol shoshilmasdan xatosiz eslab qolishga harakat qildim. Hop, men endi hozir chekiga qochib turaman. Siz doskadagi raqamlarga qarab turasizda, tekshirasiz meni. Hop, taxminan shu yerga tursam, menimcha ko'rinsam kerak. Hop, ko'zimni yumamanda bitta-bitta aytib berishga harakat qilaman. Demak, boshladik. 7 9 0 1 8 1 6 0 9 3 7 7 1 6 2 3 1 0 8 3 7 9 3 4 2 6 1 2 0 1 9 7 7 0 3 6 9 8 1 7 2 1. Hop. 9 8 1 7 dan keyin hozir adashib ketdim, shu yerda adashmasam. Hop, 6 4 2 1 edi. 6 4 2 1. Menimcha to'g'ri. Endi to'g'ri bo'ldi. Hop, keyingisi. Tak, 6 4 2 1. 9 7 6 5. Hop. 9 6 2 9
9, 8, 6, 6, 8, 1, 6, 7, 0, 1, 8, 0, 1, 9, 1, 0. 8, 5, 1, 5, 1, 0. Hop. 1, 0, 5, 9. Keyingisi 9, 3, 9, 7. To'g'ri menimcha. Hop, qaysi joyda adashdim menimcha? Adashdim mana bu yerda adashibman. 6, 5, 9, 7 degan, men 9, 7, 6, 5 deb ketdim. Mana shu joyda adashib ketdim. Qarang, xotirangizni mana shunaqa turib test qilayotgan paytda 5 daqiqaga qo'yasizda, nechta raqam eslab qola olasiz? Eslab qolganingizcha eslab qolishingiz kerak bo'ladi va o'zingizni tekshirishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, endi natija qanaqa bo'ladi? Agar siz 5 daqiqada hozir men natijalaringizni o'lchab beraman. Agar siz 5 daqiqada 20 ta raqam eslab qola olsangiz, bu xotirangiz ancha rivojlantirish kerak. Xullas, xotirangiz rivojlanmagan xotiraga kiradi. Rivojlanmagan. Agar 5 daqiqada 30 ta raqam eslab qola olsangiz, ya'ni mana shu raqamlardan 30 ta eslab qola olsangiz, bu xotirangiz sal yaxshi. Deylik, sal yaxshi. Xo'p, agar 5 minutda 40 ta raqam eslab qola olsangiz, 40 ta raqam eslab qola olsangiz, o'rtacha. Xotirangiz o'rtacha. Sal yaxshidan o'rtachasi hisobga olsangiz bo'ladi bu yerda. Xo'p, 5 minutda agar 5 minutda. Xo'p, 80 ta plus yodlasangiz, 80 ta raqam yodlasangiz, xotirangiz kuchli xotira. Kuchli. Xo'p, agar 5 minutda 120 tadan plus 160 tagacha, 160 tadan yog'iga dars yodlasangiz, super kuchli bo'ladi bu xotira. Super kuchli. Xotira chempionatlariga qatnashib bemalol ishtirok etsangiz bo'ladi musobaqalarda. Ya'ni O'zbekistonda eslab qolish bo'yicha chempionatlar bor. Shunga qatnashib bemalol qatnashingiz bo'ladi. Ya'ni super kuchli xotira hisoblanadi 120 ta 160 ta raqam 5 minutda. Xo'p, o'zingiz xotirangizni test qilib ko'ring. Oldingizga raqam qo'yingda. Birinchi raqam yozib chiqing yoki mana shu doskadagi raqamlarni test qilsangiz ham bo'ladi. Yozingda eslab qoling. 5 daqiqaga qo'yingda eslab qoling. Keyin tekshiring o'zingizni. 5 daqiqada nechta raqam eslab qola oldingiz? Men taxminan 80 ta raqam eslab qolgan bo'lsam, deylik bu yerda adashib ketdim hozir. Olgan joyda adashib ketdim. Lekin adashib ketgan joyim esimda turibdi. Ya'ni joyini almashtirib qo'yganman. Ya'ni men 9 7 6 5 deb ketganman. Ya'ni 6 5 9 7 edi. Tushunyapsizmi? Birinchi 9 7 da aytib ketganman. Xo'p, biz mnemonikada shunaqa turib raqamlar eslab qolib xotiramizni test qilamiz. Ya'ni xotiramiz o'rtachami, kuchlimi, shu narsani tekshirsak bo'ladi. O'zingiz ham tekshirib ko'rsangiz bo'ladi va shu natijalarni olsangiz bo'ladi. Agar 30 ta 40 ta raqam yodlaydigan bo'lsangiz 5 minutda, bu degani juda ham past, ya'ni o'rtacha kuchaytirish kerak bu narsani, kuchaytirish kerak. Kuchaytiradigan bo'lsangiz, xotira kuchayadigan bo'lsa, miya kuchli ishlash boshlaydi. Ko'p narsani yaxshiroq o'zlashtirish boshlaysiz. Diqqatingiz ham o'sha xotirangiz kuchli yoki kuchli emasligiga bog'liq. Xudo xolasa, testni o'zingizlar bajarib ko'rib, izohlariga olsanglar bo'ladi. 5 minutda mana shuncha raqam eslab qoldim deb turib, natijalar bilan bo'lishsanglar bo'ladi va keyingi videolarda qanaqa mavzu bo'yicha videolar qilsam sizlarga foydaliroq bo'ladi. Shular haqida izohlariga yozib ketsanglar bo'ladi. Mnemonika haqida ko'proq ma'lumot olmoqchi bo'lsanglar, izohlariga mnemonika so'zini yozib qoldirsangiz ham bo'ladi. Har sog' bo'la omon bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha kanalga obuna bo'lib qo'yinglar.